lablar azar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim sizni bugun yonatingda ko'zlarim bugun yo'g'onlaringni bilaman bugun ketding mendan so'ngi bor sezaman sensiz yashash bo'lmaydi oson yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni o'tdi tong minglab azoblar chekib o'tdi tun badani butun lekin yuragida qon so'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq qiz esa alo deya javob nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob axir xiyonat deganlari shu emasmi axir hammasi shundan boshlanmasmidi tunu kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim farq shundaki faqat men senga o'xshab kecholmadim yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi